Boya aytganimizdek, taqdirlash jarayoni boshlanmoqda. Hakamlar birinchi bo'lib chiqib kelishadi. Ha, Muhammad Ahmad Al Shamroniy qatarlik referi boshqarib bordi. U ko'rdingiz, qanday hakamlik qildi. Xullas, g'alabamizda u hakamlik qildi. Mana shunday, yaxshi. Yomon emas. Tarixda qoldi. Qarsak chalyapti yigitlar. Qarang, qarsak ajoyib, zo'r. Mana. Респект yigitlarga. Mana shunday bo'lishi kerak. Hakamlar ham o'z ishini qildi, baribir biz hissiyotlarda bir qandaydir fikrlar aytgan bo'lishimiz mumkin-u. Mayli. Mana odob, mana tarbiya. Ha. Uzoq. Ya'ni bizning futbolchilarni nazarda tutyapman. Shunday. Undan keyingi kadr emas. Ha, lekin bir narsa borki, Hakamlar jamoasi ham bitta katta jamoa. Salkam futbol maydonda o'ynaydigan futbol jamoasiga teng ularning soni. Rahmat ularga ham, rahmat.